Masala bor edi. Qanaqa masala? Misol yetishni bilmayman deyman. Qiziqchi ekansiz. Bizani yigitlar mehmonxonadan parda olib kelgan ekan. Dog' bo'pti deb to'polon qilishibdi. Ha, esladim. Siz odamingizmidi? Ha. Voy, o'sha paytda siz ham kelgandingiz. Ha, keldim. Ha. O'shanga xo'jayin uzr so'rash maqsadida 1 yilga tekinga spa salonga voucher bermoqchilar. O, Lazizagami? Shunga Lazizani pasport kopiyasi kerak. Bitta Lazizaga berasizlarmi? Men o'zi o'rtog'imman yaqin. Menga ham bersanglar, ikkalamiz borardik. Bo'ldi. Meni ham pasportim kerakmi? Mayli, bering. Bo'ldi. Unda hozir olib chiqaman. Xo'p. Ha, kofe ichasizmi? Yo'q, yo'q, rahmat.